allohdan qo'rqib harom amal qilmaslik bu joyda aroq ichadigan odam bormi biz allohdan qo'rqqanimiz uchun aroq ichmaymiz o'g'ri yo'q bu yerda yetim bolalarni haqqini yeydigan odam yo'q bu yerda nimaga shunaqa qo'rqamiz xudodan taqvo abu hurayradan so'rashibdi taqvo nima desa bu kishi aytdilarki bir tikanlik joy bor sen shu joydan qanday o'tasan debdilar ehtiyot bo'laman oyog'imni bosmaslikka harakat qilaman yoki bir chekkadan o'taman yoki boshqa tomonga ketaman desa taqvo shu dedilar seni hayotingda harom narsa uchrab qolsa shunday o'tib ketgin boshqa tomonda hozir biz ba'zi bir yomon narsalar haqida sanab o'taylik shuni qilmanglar taqvodor bo'lasizlar odamlarni molini yemanglar davlatni faqiru kambag'al tabaqa uchun ajratgan narsalari bo'ladi hokimiyatni shularga ajratgan narsalari bo'ladi davlat va hokimiyatni o'rtasida kalamushlar bo'ladi shunaqa bo'lib qolmadi yo'qmi bunaqa men yaqinda bir narsani eshitib hayron qoldim bundan 10 avlan, deyip, bir o'n yil avval rossiyada shu voqea bo'ladi deb ashitgan edi shunaqa odamlar bormi odamlar bir joyga moshinasini qo'yib qo'ysa haligini rasmga olib bir joyga yuborib bunga jarima to'latib o'shandan pul yeydigan odamlar bo'ladimi shunaqa odamlar bormi birodarlar pul evaziga emas shunday hech narsani evazisiz chaqimchilik qilgan odam jannatga tushmaydi chaqimchilik qilib bola boqadigan odam bo'ladimi men shunaqa odamlar mobodo bizni gapimizni eshitib qolsa men shularga bir gapim bor payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar kim mo'min kishini ozorlanishi uchun yarim og'iz hissa qo'shsa qiyomat kuni uni yuziga allohni rahmatidan umidi yo'q deb yozib qo'yiladilaxuo saqlasin <satık> <satık> hech qachon mo'min kishini zarariga guvoh bermanglar mo'min kishini ozorlanishi uchun sabab bo'lmanglar bu g'irt harom amal mana shu hozir men eslagan narsa harom narsa buni aytinglar qo'rqitinglar xudo saqlasin bundan qimor o'ynamanglar qimor o'ynashlik harom amal kartada qimor o'ynaysizmi boshqa narsada qimor o'ynaysizmi yana bir o'yin bor x bir balo degan voy birodarlar butga sig'inish qanday harom bo'lsa shunday harom butga Bu sig'inasin xudo saqlasin <laughs> men bir oyatni eslayveraman surai baqarani boshlanishida alloh taolo aytadi shaytonir rojim alif alharom bu kitob hech qayerida shubha bo'lmagan hammasi men tomonidan nozil bo'lgan kitob bunda shak shubha yo'q bu taqvodorlar uchun hidoyat deb turib alloh taolo taqvodorga uchta sifat beradi sanab turinglar siz bormisiz yo'qmisiz shu sifatda allazina <chat> <Von> yu'minuna bil u odamlar <où> <verim> shundayki meni ko'rmaganlar menga <Seguanda> ishonishadi sizlar ko'rmagansizlar allohni allohga ishonasizda qanchalik ishonasiz allohdan kech desa kechasizmi undan ko'ra joningizdan kechasiz shundaymi to'g'rimi gapim siz allohdan kech degandan joningizdan kechib qo'ya qolasiz robbingizdan kechmaysiz shunchalik ishonasiz vaholanki ko'rmagansiz uni g'oyibga ishonadi deb shuni aytadi alloh mana shu odam men uchun taqvodor deydi alhamdulillah va uasola ular namoz o'qiydilar namoz o'qiysiz a namoz' va <imimma> yunfiqun biz ularga deb bergan narsadan boshqalarga infoq qiladilar men mana shu joyda allohga ishonishadi ishni allohga ishonish shunday bo'lsa agar uni qalbida iymon kirib qoladi u iymon boshqa narsaga qo'ymaydi hozir aytdikku butparastlik allohni qo'yib boshqaga sig'inish borku shuni qilasizmi shu bilan bir xil qimor o'ynashlik alloh taolo qur'oni karimda oy bandalarim butga sig'inmanglar folbinlik qilmanglar qimor o'ynamanglar aroq ichmanglar deydi bitta qatorda keladi to'rtalasi bir xil gunoh o'sha o'yinlar uchun pul tikayotganlar bizni bolalarimiz shunaqa qilyapti qilyaptikan do'stlar birodarlar jon bolam shunaqa qia meni rozi bo'lsin desang shuni qilmagin ota bolasiga javob beradimi yo'qmi alloh subhana va taolo qur'oni karimda aytadi ey bandalarim o'zlaringni va bolalaringni do'zaxdan saqlab qo'yinglar deydi siz bolangizni jarga tushib ketishini xohlamaysizku do'zaxga tushib ketishini xohlamang taqvo qanaqa narsa men bir narsaga hayron qolaman hozir shu kunda bizni o'zimizni uyimizda bir narva qilib sharoit qilamiz qirq daraja o'ttiz ellik daraja sovuqda rossiyada bizni do'stlarimiz musulmonlar men tahorat qilayotganini ko'ryapman shu odamlarni shu sovuqda sovuq suvga o'sha sovuqda namoz o'qiyotganini ko'ryapman mana shu taqvo rasululloh aytgan ekanlar odamni musulmonligini belgilab beradigan eng katta belgilardan biri qiyin kunda tahorat qilish degan ekanlar boshqalar qilolmaydi shuni o'sha yigirma daraja sovuqda tahorat qilolmaydi namoz o'qiy olmaydi shuni o'qigan odam belgi be belgi beradi alloh taolo qiyomat kuni taqvodorlardan yozsin bizni bir iltimos bo'lgan edi